Haliyam uxlamadingizmi? Nechi bo'lib ketdi soat? Bolam, qanaqa uxlayman? Ikki marta telefon qildim, olmading. Kelmaguningcha uxlolmayman de. Bolam, vaqtliroq kelsang bo'lmaydimi uyga? Man sizga yosh bolamanmi? Kop katta bola bo'lsam, nimaga xavotir olasiz? Kirib uxlavering. Ona, man ishga ketyapman. Ishxonadaligimda hadeb telefon qilavermang, u yerda o'zi ishim ko'p bo'ladi. Siz bilan gaplashamanmi yo ishimni qilamanmi? Bo'pti, man ketdim. Xavotir olaman de, bolam. Mayli, ilohim omadingni bersin. Assalomu alaykum, ona. Ha, o'rtog'im mazasi yo'q ekan, o'shani uyga keluvdik, o'shani aytib qo'yay dedim. Hozir chiqib telefon qilaman, ona, yana. Xavotir olmang. Xo'p, rahmat. Hozir to'xtab tur. Ona, men kafega keluvdim. Ha, bo'ldi, chiqib qilib yuboraman, ona. Xo'p. Manga qara, nimaga unaqa bo'lasan san? Qayerga borsang, ona o'taman, ona bu yerdaman, sotka berasan. Manga qara, kop katta bo'lasan-ku. Endi sanga katta bo'laman, onam uchun hali ham yosh bo'laman. Qattaligimni aytib qo'ysam, uyda xotirjam, xavotir olmasdan o'tirarlar, do'stim. O'rtoq, hozir bir minut, man kelaman. Onajon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, bugun uyga vaqtli boraman. Ani chiroyli kiyimlaringizni kiyib tayyor bo'lib turing. Sizni kafega olib borib bir mehmon qilaman o'zim. Onajon, sizga bitta gap aytmoqchi edim. Sizni yaxshi ko'raman. Bir kun.